Mana mana shu porterda ko'rib turibsizlar 282 porterda Andijon bo'yicha dastavkalarimiz ham bor. Kelishib qolsak dastavkalar ham qilamiz xudo xolasa. Tak, mana makkani o'zini qaynatib pishirib, necha mahal beriladi bu? 2 mahal beriladi, hozir solamiz. 2 mahal beriladi-da ko'ylarga. Mana shunaqa makkalarni pishirib, jigarini ezib, makka sho'rva qilib 2 mahal berar ekan. Mana shu qo'ylarimizga mana ko'rib turibsizlar. Bu yerda 100 bosh qo'y bor. Bemalol nomerga aloqaga chiqa olasizlar. 800 uyda baqlar ekan mana. O'zini qiyida, o'zini gazida mana bemalol ovqat pishar ekan mana. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Allohning baytini sog'inganlar uchun umra ziyoratiga taklif qilamiz. Sizlarning xizmatingizda malakali yo'lboshchi, Makka-i Mukarrama va Madina-i Munavvarada ziyoratlari, Jidda shahriga sayohat, 2 mahal istiqomat, 24 soat transport xizmatlari, viza, avia chipta, sumka, kamzul va albatta zamzam suvlari beriladi. Biz bilan umra ziyoratini to'la-to'kis ado qiling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum bizni kuzatuvchilar. Mana bugun xudo xolasa Jalaqadoq tumani oyim qishlog'iga keldik. Muzaffarjon degan ukamiz qo'y baqadi uydan, uydan sotib ham ko'rib turibsizlar, terilarni so'yib ham oshxonalarga beradi. Hozir shularni sizlarga syomka qilib ko'rsatamiz. Narx navolarini ham aytib, mana enamalar qo'ylar chiqyapti hozir tashqariga. Ukamizni telefonlarini qo'yib ketamiz, telefon qilib kelib kelishib bemalol ola olasizlar. Videolar boshlanishidan oldin bitta-bittadan like bosib, videolarni podelitsiya qilib tashlaysizlar. Xudo xolasa biz videolarni boshladik. Mana ko'rib turganlar ena bolalar. Tak. Bu yerda hozir 100 tadan oshiq qo'y bor deyapti. Muzaffarjon, keling endigi. Bu qachonki qo'zilar bular? Ha? Qo'zilar qachonki qo'zilar? Bular aka mana ular 1 oylik bo'lgan. Mana ular 1 yarim oy, kattalar 2 oylik. 2 yarim oy shunaqada. 1 oy, 1 yarim, 2 oylik qo'zilar bular. Mana qo'chqorlar. Mana beriglarding. Endi hozir bugungi bugun 28 yanvar 2023 yilgi narxlar, bugungi narxlarni aytib o'tamiz, premyerni. 2 milliondan. 2 million. Yana bolalar endi. Bolalari qo'chqor, mashlar 2.5 million bo'lyapti. Mana endi yana bolalarning bugungi narx bu. Balkim keyingi bozorga arzonlar, balkim qimmatlar. Adresimiz yana Jalaqadoq tumani Oyim qishlog'ida Olmazor dedingiz-a? Olmazor. Endi buni tushunganlar tushunadi. Mana shu ekran tagidagi nomerlarga telefon qilib bemalol yana informatsiya olsanglar bo'ladi. Bu yerda hozir 100 tacha qo'y bor ekan, qo'chqorlar ham bor. Bular boshqaga ham yo'qsa bor-da, baqqani. Bular hozir endan bolalar. Bu yerdan hozir so'yib ham mana ko'rib turibsizlar terilarni. So'yib ham oshxonalarga ham berar ekan, so'yib ham berishar ekan, baqqani ham. Ulas telefon kelasiga desa kelasiga so'yib beramiz. 20 kilo qo'y desa 20 kilani so'yib ham beraveramiz. Ha, eshitdinglar mana. 75 mingdan kelasiz. 75 mingdan ulas so'yilib ham beringlar ekan. O'zimiz akaxonlar, ukaxonlar so'ragandi, uydan ham bo'lsa olaylik. O'zimizni uyda baxakanlar bo'lsa ham chiqaraylik, iltimos deganlar. E'tiborga olib keldik mana ukamiz oldiga Muzaffarjonni nomerini qo'yamiz. Telegram nomer bor aslida, otib qo'ygan nomerimizda. Tak, bu yoqda qo'chqorlarimiz. Qo'chqorlar bor ekan. Ular 1 yashar bo'ldi. 1 yasharlik o'zi qo'chqorlar bular. Bularni hozirgi narxlari qanaqa endi uyimizda? Bularda aka, mana ular 17-18. Mana ular 2 milliondan chekadagilari. Mana ular 1.5 milliondan. Katta kichigiga qarab deng, ha? Va mollar tug'adiganlarmi ular? Bular bo'g'ozlari. Sifatidan to'g'ridan Ha, bu egizak tug'adi deng.
Bular bo'g'oz qo'ylar ekan, egizi. Bular ham sotiladimi? Ha, hammasi. Bular ham bo'g'oz. Katta qo'ylar ekan-da. Bular necha pullar endi? Tug'dirib sotasizmi yo olib ketaveraman? Sotib olaman aka bo'g'oz. Bularni aka. Qattaroq gapiraman. 200, 2 million 300 dan sotganmiz-da. Hozirgi bugungi narxlari. Bu narigilar 1.5 milliondan ichi teparoqlar. Katta kichigiga qarab endi bularchi ular qisirmi? Bular ham bo'g'oz. Ha, bular ham bo'g'oz qo'ylarning. Bular bularni emas katta kichigiga qarab. 1 million. Mana shu bir eng kichkinasi 1 million. Aha. Kattalari 1.5 million, 1 million o'ziga qarab. Mana ularni bitta mo'q qisir qo'ygan bo'lsa bo'laveradi. Ha, bitta qisiri bor ekan, so'ygan, ehsonga deganlarga. Xullas, baqaman deganga, so'yaman deganga, ina bola deganga, bo'g'oz deganga hamma qo'ylarimizdan bor. Xudo xolasa. Qadi. Ha, ali, to'ylarga deng. U qisib qo'yishsu bularda. Shunaqa turibdi ular. Bir neçə kilo çıxadı 1 milyondan bunlar? Bunlar aka tirigi 75 kilo, 70 kilo atrofida. 75 kilo, 75 kilo hali kelinga beradigan, uylanaman deyotgan akalarimizga. O bittasi yotib olibdi, katta ekan ashi ham bor. Edilbay aka. Ha, ashi tirigizaylik. O'sha kelinga beribdi, chorsinni baylab shunday beraveradigan qo'ylar ham bor ekan. Bu haligindanmi? Edilbaydan. Edilbaydan nasl olaman deganlarga ham mana. Ular endi 2 yashar bo'lyapti. 2 yasharlik qo'chqarlar, uje 70-75 kilolik qo'chqarlar. Bular necha pullar beradi bugungi narx? Bular aka 3 milliondan, bu yoqda bo'lyapti. 3 milliondan kelish katta kishiga qarab. Ular 2.5 million. Ular 2.5 million. Dan 3 milliongacha. Telefon qilib yana bemalol gaplasha olasizlar, kelib ko'rishib vesiga qarab, kattasiga qarab berilaveradi. Mana bolalar mana shu yerda. 2 yoshli soqqani ketdi. Mana mana bolalarimiz. Ular necha pullar deyodik boshlanishi? 1.5 million. Ha, 1.5 millionga endi kichikroqlari bor, yangi tug'ilganlari. Kattalari 2.5 millionliklari ham bor. 2.5? 3.5 million. 3.5 million. Bor kattasi. Shunda tepasi bor. Tamamıyla size şu kattalar ne diyor? Bu adı? 88 kilo. 88 kilo? Ne oldu? Valla şu an. Valla şu an. Bu iki de tutsa gerek ya. Bir de katta yerde mi? İki de koçkar. Bu ne pul gibi veririz? Bunu ayka 2.5 milyonu değmem. 3.5 ga berilmayapti. Katta 170 kilodan olsak ekan. 88 kilo. Ha, 88 kilodan. İkita qo'chqar bolasi bular mana. Xullas, ena bola baqaman deganlarga, bularga sir bermasa, sir bo'lmasa nima beryapsiz? Necha mahalaqat beryapsiz? Bularga ettamagich bo'laman, makka bug'doy pishirib beraman. Aha. Beda. Bedasi de ham berasizmi? Beda bilan mana qarta. Sholxa deb qaradi bizda. Bo'ldi endi. Kamchiliklar bo'lsa shu nomerga telefon qilib so'rayverasizlar. Chalaqiduq, oyim Olmazor. Muzaffarjon, Telegram bor, ha? Telegramdan telefon qilib bemalol aloqaga tushsanglar bo'laveradi. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.